Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugungi mashg'ulotimiz mavzusi elektr suv isitish qozonini o'rnatish. Bugungi mavzuimiz ya'ni Ariston suv isitish qozonini o'rnatish. Bu suv isitish qozonini o'rnatish uchun bizlarga kerak bo'ladi degan mana ko'rib turganingizdek tekislikni o'lchovchi uravenimiz hamda sverlomuz. Sverlo hamda mana metrimiz, ya'ni o'lchagich asbobimiz. Aristonni o'rnatish uchun mana bunaqa cho'pegimiz hamda samorezimiz kerak. Buni hozir biz o'rnatish jarayonini sizlarga ko'rsatib o'taman. Birinchi navbatda metrdan foydalanamiz. Metrni olib, joyimizni aniqlashtirib o'lchab olishimiz kerak bo'ladi. Aristonni orqa qismidan o'lchab olib, Ariston qancha joyi teshilganligi, qanaqa qo'yilish kerakligini devorni o'lchab olish uchun birinchi navbatda metrdan foydalanamiz. Ana endi biz xonani o'lchab olamiz. Ya'ni kerakli balandligini o'lchab olamiz. Ko'rib turganingizdek, mana devordan 70 sm qochirdik. Endi buni qalam yordamida belgilab olamiz. Mana hozir ikkinchi qismini 45 santimetrga belgilab olamiz. Ya'ni bizda o'rtada 25 santimetr chiqib keladi. Aristonimiz 25 santimetrda osilishi kerak. Hozir men orqa tomonini tushuntirib o'taman sizlarga. Bu o'lchab bo'ldik. Endi buni sverlo yordamida hamda dreldan kelib chiqib teshib olamiz. Ko'rib turganingizdek teshib bo'ldik. Ana endi buni cho'pek yordamida, ya'ni siquvchi plastmas yordamida devorga qotiramiz. Bunga mana aristonimizni qotirish uchun buni ikki xili bor. Bittasi bolt bilan qotiriladi, ikkinchisi osib qo'yiladi. Osib qo'yilganda bu yoqqa shiljimaslik uchun ikkita qismdan foydalanadi. Hozir bizdagi boltni qotiradigan qismimiz. Endi kuluch yordamida buni mahkamlab olishimiz kerak bo'ladi. Ko'rib turganlaringizda joyimizni tayyorlab oldik. Ana endi aristonimizni o'rnatib olamiz. Ko'rib turganingizdek, aristonimizni o'rnatib bo'ldik. Ana endi o'rnatishdan oldim bu issiq suv, endi sovuq suvni ochamiz. Kranni ochib, issiq suvni ham endi yo'nalishini ochib, bu suv kirishni boshlaydi. Suv kirib bo'lgandan keyin issiq suv tomonidan havosini chiqarib tashlashimiz kerak bo'ladi. Ya'ni suvda ichki qismida suv yig'ilib bo'lgandan so'ng buni ishlatishimiz kerak bo'ladi. Hozir buni ochib qo'yamiz. Sovuq suv aylanib bu tomonga to'kilishi uchun. Agar suvga to'lmasa, to'ka tiqatgan bo'lsak, ya ilya suv bermasa, to'ka tiqatgan bo'lsak, aristonimizda tent qismi kuyib qoladi. Mana hozir suvimiz kelib oldi. Ana endi buni to'ka tiqsak ham bo'ladi. Tagi qismidan mana bo'ya aytib o'tganimdek o'zini temperaturasi bor. O'sha qismiga kelgan paytda o'zi isib, o'zi o'chadi degan. Ya'ni relemiz joylashtirib o'tgan ichida bularni men hozir ichki qismi o'zingiz temperaturangizga kelib chiqib gradusga qo'yib olishingiz mumkin. Ya'ni sizga 50
70-60 kere bölgen bölse, şeyine koyup olasın. Bir yerde 3'te korsatki çıkıp koyuptu. Birincisi pasırak korsatkışta su isiydi. İkincisi orta miyana korsatkışta su isiydi. Üçüncisi yukarı korsatkışta su isiydi. Aristonumuz işletişke tayyor. Keyingi derslerde görüşkünce salomat bo'ling.